Podpolkovnik Yusuf deb tasavvurishman. 1995-yil sobiq Sovet Ittifoqi tarqalgandan keyin yuqorida aytgandek kadrlar yetishmasligi juda katta edi. Faqat qism komandiri o'rinbosarlari oliy harbiy texnika bilim yurtlarini tugatgan, qolganlar xuddi mendek zaxiradagi ofitserlar edi. Harbiy qismda mutaxassis kadrlar kam edi. Mana batalyonda, birinchi batalyon katta batalyon edi. Shu batalyonda batalyon komandiri, tarbiya ishlar bo'yicha o'rinbosari vakant edi. Faqat bitta shtab boshlig'i bor edi. Rotada esa 6 ta ofitser lavozimidan 4 tasi bo'sh edi. Faqat askarlardan, shartnoma asosida harbiy xizmatchi kontraktlardan vaqtincha lavozimga tayinlanardi. Kiyim-kechak rusumlari o'sha o'ziga yarasha yo'q. Faqat kim nima topsa shuni kiyardi. Oziq-ovqat masalasi ham xuddi shunday. Sovet Ittifoqi tarqagandan keyin oldin Rossiyadan keladigan perlovka, garoq, shunga o'xshash mahsulotlar o'rniga mahalliy no'xat, mosh, shunga o'xshash narsalarga almashtirib, askarlarni oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun katta harakat qilinib, yo'lga qo'yilib olindi. Mana shu zaxiradan kelgan ofitserlar kadr ofitser bo'lmasa ham qattiq mehnat qilib, mana respublikamizni, mana shu bizda harbiy qismga o'xshagan harbiy qismlarni hammasini xizmat faoliyatini yuqori darajaga olib chiqdi. Mana shu bugungi kunlarda, mana mustaqillik davrlarida hozir qarasangiz hamma narsa yetarli, hamma narsa muhayyo. Faqat xizmat qilish kerak. Mana shu darajalarga olib kelish uchun qattiq mehnat qilindi. 2010-yil qism shtab boshlig'i o'rinbosari lavozimidan nafaqaga chiqdim. Va shunda ham xizmat faoliyatini to'xtatganim yo'q. Harbiy qismdagi faxriylar kengashining raisi lavozimida mana 10 yildan buyon faoliyat olib boryapman. Qismimizda 1000 nafarga yaqin faxriylar bor. Hozirgi kunda mana shu yosh avlodlarni kelib vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga hozir ko'pmi faxriylar bilan hissamizni qo'shib turibmiz. 2020-yildan buyog'iga qism komandirining madaniyat va ma'rifat ishlari bo'yicha maslahatchisi, madaniy markazi boshlig'i lavozimida faoliyat olib boryapman. Har yili mana kelgan yangi askarlar bilan birgalikda hamma tadbirlarga birga qatnashib, harbiy vatanparvarlik ruhida ularni tarbiyalashga faxriylar bilan bir jamoada va hozirgi askarlar harbiy qism qo'mondonligi bilan birga faoliyat olib borib, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga hissamizni qo'shib kelyapmiz.